Dasturimizni sportga oid xabar bilan davom ettiramiz. Vatanimiz xavfsizligini ta'minlash uchun mas'uliyatni kuchaytirish maqsadida ko'p bosqichli shunqorlar harbiy sport musobaqalari har yili muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda. Ushbu sport o'yinlarida ishtirok etish uchun mamlakatimizning barcha hududlaridan minglab o'g'il-qizlar katta tayyorgarlik ko'rishadi. Urganch shahridagi yoshlik sport manejida mazkur musobaqaning viloyat bosqichi o'tkazildi. Shunqorlar harbiy sport musobaqalari mamlakatimizda harbiylik kasbiga qiziquvchi yoshlar o'rtasida eng ommabop musobaqalardan hisoblanadi. Bir qator tashkilotlar hamkorligida yoshlarni ona vatanga muhabbat, vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida an'anaviy tashkil etiladigan musobaqaning Xorazm viloyat bosqichida ham yoshlar o'z bilimlarini, kuch va salohiyatini, sport sohasida epchillik va mahoratini sinovdan o'tkazishdi. Bu sport musobaqamiz yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, hamdasa sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, ularni sportga bo'lgan qiziqishini oshirish, hamdasa ularni harbiy bo'lishga bo'lgan ishtiyoqini oshirish maqsadida shu musobaqani tashkil qilib o'tkazilmoqda. Bu musobaqa shu yoshlarni sog'lom jismonan baquvvat bo'lishga zamin yaratib beradi. Musobaqalarda yoshlarning jangovar va harbiy sport bellashuvlaridan tashqari harbiy burch hamda harbiy huquqiy bilimlari ham sinovdan o'tkazildi. Musobaqa kunlari ular qurolli kuchlar ichki tartib qoidalari, jangovar texnika, harbiy xizmatchilarning kundalik turmushi, harbiy xizmatning shart-sharoitlari haqida ham ko'nikmalarga ega bo'ldilar. Qizg'in bellashuvlar natijasida Urganch shahrining Pahlavon Mahmud jamoasi 3-chi, Xazaras tumanining Jaloliddin Manguberdi jamoasi 2-chi va Shavotlik yoshlardan iborat Amir Temur jamoasi 1-chi o'rinni egalladi. Birinchi o'rin egalari musobaqaning respublika bosqichiga ham yo'llanmani qo'lga kiritdi. G'olib jamoalar tashkilotchilar tomonidan esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.